Яңақ bilan kasal davolashning әпчил usullarini bilib oling. Яңақ мег'zining to'g'rilik qiymati yuqori bo'lib, qon to'liqlash, balg'am bo'shtib, o'pkani yoshartish, dam siqilishning oldini olish, börekni quvvatlash, uchayni ravonlashtirish, jigarni quvvatlab, choshni qaraytish qatorliq dorilik roli bor. Uningdan boshqa яңақ yana qavziyatni davolaydi. Odat xarakterli qavziyat kasali bemorlari har kuni 3 taldan 5 talgacha яңақ meg'zini suvda qaynatib pishirib, postini suyuvatib yeb bersa, obdan manfaat qiladi. Kichik tarat ko'p bo'lishning oldini oladi. Yashangan kishilarning ko'pinchasida kichik tarat qitim soni ko'p bo'lish ahvoli ko'riladi. Har kuni kechda 2 tal яңақ meg'zini suvda pishirib yeb berishni odat qilsa, kichik tarat ko'p kelishning oldini olg'ili bo'ladi. Yo'talni davolaydi. Яңақ meg'zidan 90 gram, apnus qiyiqidan 60 gram suvda pishirib, kuniga 3 qitimdan yeb berishni bir mezgil davomlashtirsa, o'pka ojizligidan bo'lgan yo'talga manfaat qiladi. Bosh kepaklashishni davolaydi. Her kuni attigan nashtadan 2 tal яңақ yeb berishni 3 oy davomlashtirsa, bosh kepigi ko'rinarlik ozaydi. Börekda tosh paydo bo'lishni davolaydi. яңақ meg'zi, navat, qicha yig'ining har birisidan 500 gram elib, avval qicha yig'ini suz o'tda qizdirib, ondan яңақ va navatni gurishdek parchalab aralashtirib, dori tayyorlanadi. Uni har kuni attigan va kechda muvofiq miqdorda iste'mol qilib berganda, börekda tosh paydo bo'lishning oldini oladi. Balalardagi ich so'rishni davolaydi. 2 tal quruq яңақni suz o'tda shakli qarayqo'chi qizdirib, ondan shaklini elib etib, ilmon qaynoq suvda chayqab, ondan kuniga bir qitimdan uda bir hafta yeb bersa, balalardagi ich so'rishga manfaat qiladi.